İlim şunaqangi narsaki, ilim o'z egasini aziz qiladi, mukarram qiladi. İlim o'z egasini qo'riqlaydi. Pul qo'riqlanadi. İlim o'z egasini qo'riqlaydi. Pulni o'g'ri olansa, ilmni hech kim ola olmaydi. Pul ko'paysa düşman ko'payadi, ilim ko'paysa do'st ko'payadi. Bu ulug'larda ilim afzalmi, pul afzalmi degan savollarga bergan javoblardan ba'zilari bo'ladi shu. Shuning uchun kitob o'qishni biz yosh kattalar odat qilaylik. Xudo xolasa bir qanaqadir reja o'zim har xil planlarda rejalarni qilib yuribman. Nima qilsak shu yoshlarimiz ichida kitob o'qib shu kitobga bo'lgan mehr oshadi. Shulardan bittasi kitobxonlikdan musobaqa qilish. Shu rejani qilib turibman inshaalloh. Har xil temalar, faqat diniy emas, umuman badiiy kitoblardan, shu bizdan avvalgi o'tgan ulamolarning hayotidan, shular haqlarida inshaalloh shu narsaga sizlar ham hissa qo'shsalaring yaxshi bo'lardi. Keyin mahallada imkoniyati bor, tijoratchi puli borlar mahallalarga kutubxonalar qilib yoki kutubxonasi bor joylar bo'lsa kitoblardan olib beringlar yaxshi bo'lardi.